Assalomu alaykum yurtdoshlar. Omonmisizlar, sog'misizlar? Bugun sizlarga bir ko'chmas bir ko'zlama Urganch shahardamiz. Xullas, Urganch shaharini MTS ko'chasi deb aytiladi endi ko'na odimda. Bu yanimizdan kelsangizlar, Gullar yo'li, mashina zapchas bozor tarafdan kelasizlar. Bu yandan keladigan bo'lsangizlar, Raycenter bozor, toza shavat yo'li yana. Bizga ko'pir bor, ko'pirdan o'tsangiz sразу chapa burilasizlar. Videomizni to'liq ko'ramiz. Kanalga yangi bo'lsangizlar, obuna bo'lib, kuzatamiz o'rtoqlar. Kimga joy kerak bo'lsa, shu videomizni yuborib qo'yinglar. Like'larni bossangizlar, joy qidirib yurgan yurtdoshlarimizga yetib boradi shu videomiz. Shuning uchun ayamiz. 200 kvadrat metr. Taxminan 600 metr ya 700 metr ichine giramiz. Asa kuzatinglar, hozir necha boranladi, nereden burilamiz, hamma ishini video davomida görüp boraverasizlar, xudo xolasa. Xullas yurtdoshlar, girib keldik. Dorixona ham bor ekan bu yerda yana. Ko'rib turganlaringiz toza xo'jaliklar bular, xudo xolasa. Hamshiralik xizmati. Hamshira xizmat ish qilib bor. Muammo yo'q universitetdan. Bog'cha ham bor, bog'cha ham bor ekan. Xullas yana telefon nomerlari ham unda turibdi ekan 99lik 504 54 04 97lik 680 99 33. Yeni 7,5 ekan buni o'rtoqlar. Endi bu 50-50 solingan, birinchi etaj pishgan bo'ladi, yuqorisi xom bilan aralashmaqir. Xullas Birinchi etaj ham aralash. aralashang birinchi etaj ham. Suv, gaz bor bellada. Tayyor hamma. Doğru kelib yashaydi. Aha. Bismillahirrohmanirrohim. Pirikoshkamiz ham yana ajoyib ishlar bir mebel taxlatib qo'ysa, chiroyli bir ne bo'ladi ekan. Bu yerda yashalganmi, yashalmanmi odam? Yashalgan ang? Aha. Ha, remont etib yashalman. Tushunarli. Podolam bo'xshidan bu yerda. 1,5 metr. 1,5 metrlik yana podval. Ochib qo'ysangiz bir ko'rsatib bersak yaxshi bo'lardi. Otaqlilar qilingan ekan. Patolog chiqdi, navdan qilingan patolog. Bizda bilan Hem ben gips apartmandan patologlarından. Patolog o'yan yana. Yo'q turganlaringizdek. Hem ben gips apartmandan. Gipsaylardan bilan qilingan dedi ya. Aha, zalni gördük. Kuxnyamiz yana. Kuxnya mebel. Spalnimiz.
çıkamiz. Sam muzeyining o'zidamiz. Aha. Katyolan bor ekan yana. Yurtdoshlar. Yaxshi, bundan chiqamizdan so'ng bog'ini ko'rib boramiz. Bog' ham keng ekan-a? Görelim ya ben. Hojatxona ham bormi bu yerda? Hava, üçün teyit skalat kışkı. Ha, pesimiz skalat, ha? Düşük olmuyor ki. Ha, şu işi bilmeyin. To'g'ri kuzatib beradi. Lineatli skalatta. Hiç versiyonu olmuyor. Ha, bu yerdan. Açık tutalım. Yine skalat. Üzüm bor. Mashhurda bor. Erkan bor ekan yana. İt boqaman desa, itxona ham bor ekan yana. Yine uyni ko'rinishi orqa tomoni. Buradan çıkamızda şimdi ikiye gidemiz buradaklar. Patolog natajli patolog emas o'xshaydi bang. Hem verildi. Müstakalığımızdan hava yatırıyor. Müstakalığımızdan hava yatırıyor. Yerimize ne bir katta zalning hava. Ayağımız sil laminat bol. İnternet ya. İnternet var ya. Her xilning bo'yi har xil. Chiroyli. Biz ashyomizni pastdan narxlarni aytib o'tamiz sizlarga. Shuncha so'm deymiz so'rab pulni. 720. 720 milyon aytiladi. Общий shunda 200 kvadratmi bu? Ziyad selgene. Sen gene ziyada ekan 200 kvadratda. Kelishamiz ustida. Ya mashina almashtirishmi variantlar bormi? Kvartirami? Kvartira var. Kvartira, ha? Maşin yok. Tushunarli. Ana kvartirangiz bo'lsa, yana to'g'ri hovli joyga ko'chib kelaverasizlar. Aytilish bahosini eshitdingizlar. Shular videomizni yakunlaymiz o'rtoqlar.